Hurmatli talabalar, bugün yana siz bilan onlayn masofaviy darsimiz davom ettirarkanmiz. Bugungi mavzu folklor jamoa ijrochiligiga bag'ishlangan. Yana Farg'ona Toshkent yo'nalishiga xos bo'lgan qo'shiqlardan Yalla jonim yalla qo'shig'ini hammamiz birgalikda o'rganamiz. Biz yaxshi bilamizki, Farg'ona vodiysi yallachilikka juda katta e'tibor bergan, alohida yallachilik maktablari bor. Bu ijrolar alohida ayollar tomonidan ham, yigitlar tomonidan ham alohida ijro etilib kelgan. Qo'lida sozi bor ayollarimiz doira chalib, dutor chalib, bir yallalarni maromiga yetkazib ijro etishadi. Bir davralarda ham, to'y hashamlarda ham yigitlar, hofizlar to'plangan joylarda ham qani hofiz bir yallalardan bo'lsin degan iboralar albatta quloqimizga juda ko'p chalinadi. Yalla qo'shiqlari albatta o'z nomi bilan shohroq, jozibadorroq. Yalla bo'lgan joyda albatta insonlarni raqsga tushkisi keladi. Bu ufori usulda, duchava usul ham deyiladi. Yalla qo'shiqlarida asosan sozandalarimiz qo'lida sozlari bo'ladi, doiralar shohroq chalinadi. Ayollarimizdan qo'lida sho'x ashuralarni aytganda yallalarni ijro etishadiki, albatta beixtiyor raqsga tushgingiz keladi. Hozir siz bilan shu yalla jonim yalla qo'shig'ini birgalikda o'rganamiz. Qo'shig'imiz 608 ufor usulida 3 kupletdan iborat. Har bir misrani davomida qo'shiqqa joziba, bir zavq ulash uchun yalla jonim yalla Oromi jonim yalla qo'shimchalari bor va naqorati ham xuddi shu yalla jonim yalla oromi jonim yalla bilan iborat. Ushbu qo'shig'imizni hozir matnini men sizga ta'kidlab o'taman, albatta yozib tinglab o'rganasiz. Marhamat. Boqqa kirgim keladi, yalla jonim yalla. Gullar tergim keladi, yalla jonim yalla. O'zim sevgan yorimni, yalla jonim yalla. Kunda ko'rgim keladi, oromi jonim yalla. Mana qorat. Yalla jonim yalla, oromi jonim yalla. Gulhovuzning bo'yida yalla jonim yalla, qizil gullar o'sibdi, oromi jonim yalla. Qizil guldan uzgandim, yalla jonim yalla, yigit yo'lim to'sibdi, oromi jonim yalla. Va albatta naqorati yana qaytariladi. Uchinchi kupleti, demak, sal yuqoriroq pardadan abjib aytsagan bo'ladi. Boqqa kirgan ham o'zim, yalla jonim yalla, gullar tergan ham o'zim, oromi jonim yalla. Shunisiga hayronman, yalla jonim yalla, yorga o'tmaydi so'zim, oromi jonim yalla. Yalla jonim yalla, oromi jonim yalla. Ana shu so'zlardan iborat bo'lgan qo'shig'ini mana bugun sizga ma'lumotini aytib o'tdim. Ana endi sozandalarimiz bilan bog'lanib, qo'shig'ini ijro etib beraman. O'rganib olasiz. Marhamat. Yalla canım yalla, yalla canım yalla, yalla canım yalla, sen.
boyide gelle canım gelle. Kızıl güller ısıttı aramı canım gelle. Bir havuzun boyide gelle canım gelle. Kızıl güller ısıttı aramı canım gelle. Kızıl gülden uzgendim gelle canım gelle. Yiğit oğlum kusattı aramı canım gelle. Qoşuğunu matna sizge bir mınca tanış sababı boşa qoşuqlarımızda yam boşqa yerlə qoşuqlarımızda yam bu albatta takrorlangan. Mən hələ etkənimdik cəma icraçiləgə masaganımızda yigitlarımız xan bimola icra etişi mümkün. Yani yigit yolum tosibdi sözünü ornaga yarım yolum tosibdi de biz uzgartış kırtgənimiz. Yani şimdi yaqlıb icra etsəniz bu bir mınca uzizge ham maskeladi. Yigitlarımız ham kızlarımız ham bimola icra etişleri mümkün. Uşbu qoşuğunu urganib uy vazifesi tariqası da albatta bizge cevaban bu qoşuğunu icra etib jo'natasiz degan umiddamiz. Albatta keyingi darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling va albatta uyda qoling.